Mana, bugun 25-may. Men maktabni bitiryapman. Maktab paytida juda ham qiziqarli voqealar, hodisalar ro'y bergan. Hozir shularni gapirib beraman. Sizlar ham birinchi mo'ylovi chiqqan sinfdosh o'rtog'ingizlarning mo'ylovidan tortib ko'rganmisizlar? Anatomiya kitobining 33-beti hamma esidami? Hamma ko'rgan, ha? Sizlarda ham sinfingizga yangi bola kelib qolsa, shunaqa qilib kutib olarmidinglar? Sizlar ham 9 yil bitta partada kitob o'rtab o'tirganmisizlar? Qizlar sochlarini tortganmisizlar? Biz birinchi bahay edik. Bizga hech kim gap qaytara olmasdi. Sizlarda ham shunaqa bola bo'lganmi? Sinf jurnalini olib, lesvada bahoni to'g'irlab, 2 bahoni 5 qilib yozgan paytinglar bo'lganmi? O'qituvchimiz Oydin opa har safar tirnoqlarni tekshirish yaxshi ko'rardilar. Lekin biz orqada turib olib, sizlarda ham maktab direktorining o'g'li har hafta faxriy yorliq olarmidi? Namunali, a'lo baholarga o'qiydigan o'quvchisi taqdirlanadi. Hattoki ustozimizga ham bunday atirgul berilmasdi. Lekin maktab direktorining o'g'liga berilardi. Mabodo ustozingizlar kasal bo'lib darsga kelmay qolsa, sizlarda ham shunaqa bola bo'lmadi. Boshqa ustozni chaqirib keladigan dars o'tib bering deb, men Doskaga rosa sevgan qizim ismini yozishni yaxshi ko'rardim. Hali ham sevaman. Ha, ko'rinishimdan bilmayapti. Voy, uyalib ketdim-e. Uyaltirmanglar. Sizlarda ham shunaqa bola bo'lmadi. Orqa cho'nchagiga o'zi bitta puli bor, lekin shuni tiqib olib rosa maqtanib yurarmidi? Menimcha hamma yigitlar darsdan xuddi biz kabi qochgan. Keyin darsdan qochib, hamma doppa to'g'ri kontr o'ynagani borgan. Sizlarda ham shunaqa bola bo'lmadi. Kod yozib olib kontr o'ynaydigan. Mana, maktabni ham bitirib oldik. Endi men do'stlarim bilan Toshkentdagi eng zo'r universitetga o'qishga kiraman. Va biz brigada do'stlarimiz bilan birgalikda Akfa universitetiga kirishga qaror qildik. Men Jahongir Xo'jayev barcha maktab o'quvchilarini Akfa universitetiga taklif qilaman.